Hammaga assalomu alaykum. Kanalga xush kelibsizlar. Bugungi videom dam olish kunimizda olingan video bo'lib, bilamizki, dam olish kuni ayollar uchun dam olish kuni emas. Nima uchun qilayotganimni uy bekalari menga o'chgan uy bekalari tushunadi. Chunki dam olish kunida ishlar ko'payib ketadi. Yig'ishtir, ovqat pishir, bolalarga qara. Xullas, mehmon keladiganlar mehmonlarni kutib oladi. Dam olish kuni ayollarda shunaqa o'tadi va bu juda ham maroqli. Zerikib o'tirgandan ko'ra oilali bo'lish bir vaqt, farzandli bo'lish bir vaqt. Yaqin kunlarda menga o'xshab YouTube'da Feruza Normatovani kuzatganlar bo'lsa kerak. Fotiha to'yini o'tkazdik, Xorazmni o'tkazdik. Xullas, qaynonasi nima yo'qmadi, yoqtirmadimi dedik. Keyin qaynona yoqtirgan bo'lib chiqdi. Xorazmga kuyovni qidirdik. Hali ham mening Instagramim yo'q. Xo'jayinim Instagram ruxsat bermaydilar. Lekin ko'pchilik tanishlarim aytishdi, Instagramda bunday ham qiziq bo'ladi, lekin YouTube'da ham hamma videolar chiqib keldi. Instagram videolari xullas ayollar shu shular bilan band bo'lib, ancha blogerlarni kuzatmay qoldim. Mana o'zi YouTube'imda juda ham ko'p blogerlar bor. Ayniqsa mana shu uy ishlari, farzandli bo'lib, ana ko'rsatayotgan ovqat pishirish, ayniqsa food blogerlarni juda ham ko'p kuzataman, juda ham. Kelajakimda 90% ovqatlarimni shu food blogerlardan o'rganganman. Rostdan ham YouTube'ni foydasi shunda bo'lganmanda. Hozir ham nima ovqat qilmoqchi bo'lsam, umuman qo'rqmay boshlayveraman va YouTube'dan video qo'yib qo'yib, xuddi shunaqa o'xshatishga harakat qilaman. Rostdan ham ko'plar o'xshab chiqadi. Shuning uchun ham YouTube'ga qiziqishim baland. Endi o'shandan keyin esa mana ozgina videolar olishga harakat qildim. To'g'ri, mana auditoriyam juda katta emas. Juda ham kam odam, lekin shunda ham juda ham qiziqaman. Chunki uy bekasiman, ikkita bola bilan uyda o'tiraman. Hech bo'lmasa shu uydagi kichkina ishlarni olishga harakat qilaman. Balki videolarim qiziqmasdi, balki bora yana qiziqroq olishga harakat qilarman. Xo'jayinim yuzimni ko'rsatib qo'yishga ruxsat bermaydilar, shuning uchun ko'p joylarni kesaman. Balki shunda ham chiroyli chiqmasligi mumkin. Tiniqlicha ololmayman, hali unaqa kameralarim yo'q. Faqat telefonimga olib boraman. Mana endi davom ettiramiz ishlarimizni shunaqa qilib. Ertalab shirkuruch pishirib oldim, oila darsda maza qilib ovqatlanib oldik, yig'ishtirib oldim. Uylarimiz doim shu ahvolga kelib qoladi. Lekin bolali xonadonlar hammasi qilsa kerak. Doim tez-tez yig'ishtirishga harakat qilaman. Hozirlar ayniqsa chaqqon bo'lib qolganman. O'ylaymanki, yosh bolalar bilan ish qilib bo'lmaydi degan gap bo'lmagan gap. To'g'ri, tez to'ziydi, lekin agar xohish bo'lsa, qilish mumkin deb hisoblayman. Baribir toza joyda baraka bo'ladi, top-toza uyda. Maza qilib kofe ichishga nima yetsin, to'g'rimi? Maza qilib top-toza kofe ichish maza. Idishlarni choyib oldim. Undan keyin esa mana idish yotgan mashinamga qo'yib oldim. Undan videosini alohida olmoqchi edim. Men qachondan beri niyat qilib idish yotgan mashinamga erishdim. Buni pulga sotib olmadik va uni videosini boshqatdan ko'rsaman. Hozirlarim to'zib ketibdi. O'zimcha 1-2-3 qilib video olmoqchi edim. Lekin shu paytda xo'jayinim qornim och qoldi, tez ovqat qilib ber deganlarga shartta go'shtni qovurdim, kartoshkani qovurdim, pomidor botring hamma masalani solib xo'jayinimga lavash qilib berdim va ular ko'chaga o'z ishlaridan chiqib ketganlaridan foydalanib kechqurungi ovqat harakatini qildim. Bu safar birinchi marta qovoq bilan go'shtni qo'shib band qilib ko'rdim. O'zi alohida qovoqdan alohida go'shtdan qilmoqchi edim, lekin uni birga qo'shib oldim. Qovog'im kam ekan. Undan keyin esa vinegret salat qilishga kirishdim. Sabzi, lolaga hamma kerakli masalliqlarni qaynatib oldim. Mana bu qo'lchasi, mana bu qo'lchasi. Bu qo'lchani xamir qilgan paytim xamirimga qo'lim tekkazmasa bo'lmaydi, chunki xamirni uzib qochib ketadi, o'zi yoyib ko'radi. Xullas, o'g'il bola bo'lsa ham qiziqishadi. Menimcha o'ylayman, onadan o'rganadi bolalar ham. Undan keyin esa xamir yoshga kirishdim. Xamirni juda ham zo'r yoymayman, lekin qo'ldan kelgancha yaxshi yoshga harakat qilaman. Hozir bu ancha o'rganib qolganim, unchalik xamir yoshga istamas edim. Oldin kelaligimda bitta qilib yoyib chiqardim. Alohida qilib tekis qilib yoya olmaganim uchun vaqt o'tib sekin ancha o'rgandim. Shunda ham baribir tajriba kerak bo'lar ekan. Mantini juda ham ko'p qilmaganman. O'zimizga yarasha o'zi shunaqa ovqatlarni juda ham ko'p qilolmayman, chunki ertasi kunga isitib yemaymiz. Ko'proq svej ovqat qilishga kirishaman. Undan keyin esa ana soat masalliqlarimni archib oldim, ularni to'g'rab oldim. Vinegret salat qildim. Unga karam, bodring, sho'rbodring va garux yetishmayotgandi. Undan keyin ularni xo'jayinim olib kelishlariga qolganlarini tayyorlab qo'ydim va kelgandagi ularni ham ovqat suzishga yaqin qo'shib yubordim. Bu orada yana idish tovoqlarimiz yig'ildi. Endi esa ularni hammasini idish yotgan mashinada yuvurmayman. Kam bo'lsa o'zim tez yuvib qo'yaveraman. Agar idish tovoqlarim juda ko'p yig'ilib ketsagina yuvaman. Undan keyin mana mantimiz tayyor bo'ldi. Rasmda sal qariqroq ko'ringani, lekin hayotda bunaqa chiqmagandi. Uni chiroyli qilib olishga ulgurmadim. Bolalarim cho'miltirish vaqti keldi. Ularni cho'miltirdim. Cho'miltirgandan keyin mana ko'rib turganingizdek, yana oshxonam to'zib ketgan, gazlarim kirib bo'lib ketgan. Chunki oshxonada men juda ham ko'p vaqtimni o'tkazaman. Kechqurun mana hamma ishimni qilib tozalab uxlasam mazza, ertalab shunda toza oshxonaga chiqish vaqti
mantiq qilishdan ham ko'ra menga mantiqasxon yuvish qiyinroq tuyuladi. Nimagadir mantiqasxon yuvish yoqmaydi. Undan keyin esa gazlarni yuvishga kirishdim. Gazlarni tozalab yuvdim, uni sho'tkalarni ham yuvdim. Xullas, gapirishimga bolalarim qo'ymayapti. Mana timay qo'yishyapti. Oshxonamizni yig'ishtirdim, hamma joyini postamyog'idagi posudalarni joylashtirdim. Xullas, hamma ortiqchalarni olib tashladim. O'zi oshxonaning eng barda qiladigan narsa bu suvda turadigan ortiqcha narsalar bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shunaqa qilib ishlarimni tugatib oldim. Bollarni uxlatishim kerak. Undan keyin ertaga kiyimlarni tayyorlab qo'yishim kerak. Xullas, oshxonadan tashqari ayollar ham ish tugamaydi, tan olinglar. Garchi ish qilmagandek ko'rinsa ham mana qancha ishimiz bor. Ertalab 8 da maktabda bo'lishimiz kerak. Birinchi farzandim bo'lgani uchun shunga juda ham qiynalaman. Menga o'xshab birinchi sinfga birinchi farzand chiqqanlar bo'lsa, buni ham yozib qoldiringlar. Chunki unga moslash juda ham qiyin bo'lar ekan. Undan keyin esa bolalarim yuz-qo'llarini, tishlarini yuvib, pijamalarni kiyib, uxlashga tayyorgarlik ko'rishdi. Ularni uxlatsam eng katta baxt bo'lsa kerak. Bu har bitta onada bo'lsa kerak bunaqa narsa. Bollarni uxlatgandan keyin bas xotirjamlikda o'tirishim juda mazza, lekin bollarni uxlatgan tomosha qilishim juda maroqli. Bollarning sog'lig'iga shukr qilasiz, shunaqa farzandlaringiz boriga shukr qilasiz. Men o'ylaymanki, videom sizlarga yoqdi. Yoqqan-yoqmagan bo'lsa kommentariyada yozib qoldiringlar. Like bosib, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar. O'ylaymanki, bu safargi videom sal bo'lsa ham o'xshadi.